Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Allergik kasalliklar xususida ma'lumot berib ketyapti turadi, davom ettiramiz. Ovqatdan allergiya. Bu nima? Endi biz bu xususda tabobat to'xtami, hozirgi zamonaviy meditsina to'xtami, ilohiy tabobat to'xtamini berib o'tdik. Endi biz xalqning tilida aytilib ketilayotgan, kelinayotgan allergik kasalliklarni haqiqiy holatini ta'riflab berib o'tib ketamiz, xudo xolasa. Xo'sh, ovqatdan allergiya. Ovqat hididan allergiya. Bu qanday? Shundayki, ba'zi odamlarda mana uchrab qoladi, "Hey" deydi. Hid burnimga kirsa ko'ynim aynib ketyapti deydi. Ovqat yedi deydi, burnimga kirsa ko'ynim aynib ketyapti. Bu insonda qanday qaysi holatlarida bo'ladi? Birinchi bo'ladigani oddiy homiladorlikda avvalgi qismlari, ya'ni bola laqtaqondan to shakllangungacha bo'lgan holatlar, ya'ni yo'ldoshda shakllanish davrlarida onalarda xuddi shunday holatlar ro'y beradi. Endi buni kuchli ro'y berishiga sabab nima deydigan bo'lsak, jigar qoratalaq ichki buzilishlarining oqibatida xuddi shunday holatlar kuchli o'tishligi. Haliga onada ma'lum darajadagi bir ichki kasalliklar bor, unda xuddi shunday oddiy hiddan ham qattiq ko'ngil aynib tashlashlik holatlari bo'ladi. Buni haliga homilador ayollarimiz tashxis qo'yishadi. Bu o'zi asli yo'ldoshda shakllanish davrida, ya'ni bolani laqtaqondan to odam shakliga o'tkunga qadar bo'ladigan holatlari. Endi yana bo'ladi. Hiddan allergiya. Ovqatda hididan ovqat yoqmaslik. Bu qanday? Bu jigar jigar qoratalog'i insondagi tiqilish holatlarida xuddi shunday narsa bo'lishligi. Ya'ni o'sha xoh erkak bo'lsin, xoh ayol bo'lsin, xoh bola bo'lsin, unda ma'lum darajadagi tiqilish bor jigar qoratalog'larda. Bunda ham xuddi shunday holat hid, hatto ovqatni hidi kirsa ko'ynanib tashlaydigan darajada bo'ladi. Bu hiddan allergiya deyiladi, ovqat hididan allergiya deyiladi. Bu hozirgi holatlarda insonda o'zini ko'rsatadi. Endi buni bartaraf qilishlik qanday bo'ladi? Xo'sh, homilador ayollar avvalgi birinchi davridagi bunday holatlardan chiqib olishlik yo'li ukol dori bilan emas. Nimaga deganda bola shakllanyapti, u narsalar albatta dori darmonlar asorat tashlaydi. Shuning uchun bunga ham albatta asaldan foydalangani xudo xohlasa afzal bo'ladi. Shunday holat, tiqilish holat, ko'ngillanib tashlash holatlari bo'lyaptimi? Bunda ham xuddi zaharlanishga o'xshagandek birin-ketin asal iste'mol qilinadi, asalli dog' suv. Bunda qanday? Bitta chinidagi dog' suvga bitta osh qoshiqdagi asal bo'laveradi. Ichilinadi, ichib, ichilgandan keyin tashlab yuborilsa afzal, yana orqasidan bir chini. Tashlanmasa ham. Xo'sh, holatiga ko'tarishiga qarab turib yana qo'shimcha ichilinadi. Shun bilan organizmdagi holatlarda tez-tez qon, jigar qoratalog' holatlarida normativlashishga va yo'ldoshda shakllanishga katta yordam bo'ladi. Xudo xohlasa, bu narsadan tezda chiqib ketadi. Endi bu narsa qanchagacha cho'zilishligi mumkin? Xo'sh. To bola shaklini olgungacha. Endi bunday holatlarda hozirgi aytilgandek qilinadi, xudo xolasa bu ham oddiy ovqatni hidiga allergiya bo'lgan odam ham xuddi shunday holatda asal iste'mol qilishlik bilan xudo xohlasa o'sha narsalarni bartaraf bo'ladi.
hidga allergiyadan xudo xohlasa qutuladi. Endi bu albatta bu asli ichki tiqilish, hozirgi aytganimizdek jigar qoratalar tiqilishidan sodir bo'ladigan narsa. Savol bormi? Hidga allergiyadan. Yo'q-a? Bo'pti, assalomu alaykum.